Mashinalar motorini haliyam 200-300 mingga yuvdirib yuribsizlarmi? Buni man sizlarga 15 ming so'mga uy sharoitida yuvishni o'rgataman. Unga kerak bo'ladi 200 gramm benzin, keyin shampun kerak bo'ladi. Shampun bo'lmagan holda geldan foydalansanglar ham bo'ladi. Sepishdan oldin ogohlantiraman, mashinani kompyuteri o'raladi. Gazli mashinani ham kompyuterini o'rash kerak. Ustiga chochuv tashlab qo'yishimizdan sababi salapan uchib ketmasligiga. Qorishmamizni mashinani istagan joyimizga sepsak bo'ladi, zarari yo'q. Bu qorishmani sepganinglardan keyin o'zi ko'pirib reaksiyaga kiradi. Oddiy kesishka bilan ishqalaveramiz yengil. Ishqalab chiqqanimizdan keyin karcherni uraveramiz. Karcheringlar bo'lmasa shlankadan ham bemalol yuvsanglar bo'ladi. Motorimizni yuvib bo'lganimizdan keyin havo uradiganinglar bo'lsa havo urasizlar, bo'lmasa ham tozalatada artib olsanglar ham bo'ladi quruq qilib. Motorimizni quritib bo'ldi. Endi mashinani yarim soatga zavod qilib qo'yamiz. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bilan.